Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, sizlar bilan Azizbek Olimjon. Bugungi videomizda unda safar haqida gaplashamiz. Birinchi 10 kunlik, ikkinchi 10 kunlik, uchinchi 10 kunliklar xudo xolasa va bir oylik paketlar bor. O'shalarga e'lon qabullar boshlangan xudo xolasa. Centrum Holidays firma tomonidan rasmiy litsenziyaga ega, rasmiy ofisga kelganmiz. Xudo xolasa batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Ko'pchiligiga vaqt soati qiziq, to'g'risi qaysi kuni qatdan ketiladi, shularda batafsil ma'lumot berishga harakat qilamiz. Eng yaqin chislalarimizga xudo xolasa 15 fevral kuni Namangan Jidda premyer reys bor. 1050 dollar deb belgilandi. Nimasi? Narxi 17 fevral kuni xudo xolasa Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha premyer reys bor. Bu o'sha 1 oylik 35 kunlik paket. Buni narxi 1700 dollar deb belgilandi. 17 fevral kuni Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha ham premyer reys bor. Bu ham o'sha 35 kunlik 1 oylik. O'sha jicha ko'proq bo'lishi mumkin. Misol uchun 35 kun, 36 kun, 37 kun bo'lib qolishi mumkin. Bu paketimiz 1700 dollar deb belgilandi. 19 fevral kuni xudo xolasa Farg'ona Madina premyer reys bor. Buni 1100 dollar deb belgilandi. Bemalol aloqa qilishda qaysi biri ma'qul bo'lsa, Farg'ona Jidda yo'nalishi bo'yicha 20-kuni reys bor. Premyer reys 20 fevral kuni 1100 dollar deb belgilandi bu ham. 22 fevral kuni Namangan Jidda 1100 dollar. 26 fevral kuni Farg'ona Madina 1100 dollar. Fevral ichida shu bilan reyslarimiz tugadi. Toshkentdan o'sha kunora reyslar bor. Xudo xolasa Toshkent Jidda, Toshkent Madina yo'nalishi bo'yicha reyslar bor. Har shanba kuni Toshkent Madina yo'nalishi bo'yicha reyslar bor. Bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Xudo xolasa imkoniyat darajasida chegirali narxlar qilib berishadi operatorlarimiz. 1-mart kuni Namangan Jidda yo'nalishi bo'yicha premyer reys bor. 1200 dollar deb belgilandi. Bu ikkinchi 10 kunliklar to'g'ri keladi, adashmayotgan bo'lsam. 5-mart kuni Farg'ona Madina premyer reys bor. 1400 dollar deb belgilandi. 6-mart kuni Farg'ona Jidda 1400 dollar. 8-mart kuni Namangan Jidda 1400 dollar. Farg'ona Madina 11-mart kuni 1400 dollar deb belgilandi. Bular 14 kunlik paketda. O'sha 17 fevral kuni Farg'ona Jidda, 17 fevral kuni Toshkent Jidda yo'nalishi bo'yicha premyer reyslar bor. Faqat o'shalar 35 kunlik paket, qolgan hammasi 14 kunlik paket. Hammasi standart paketlar, xudo xolasa. Yaxshi gostinitsalar, yaxshi sharoitlar bo'ladi, xudo xolasa. Madinada gostinitsa oraliq masofasi 200-300 metr atrofida bo'ladi, xudo xolasa. Makkada 1,5-2,5 kilometr atrofida bo'ladi. Jicha uzoqroq, jicha yaqinroq qolishi mumkin. To'g'ri tushunasizlar. Makkada 5 mahal namozga xudo xolasa avtobuslar qatnaydi. Bemalol borib ibodatlar qilib kelsalar ham bo'ladi. Mabodo yoshroq aka-ukalarimiz bo'lishadigan bo'lsa, piyoda ham borib kelinsa bo'ladi. Misol o'sha bir kunda boshida chiqib kelsalar ham o'sha o'rtacha hisoblagan olasizlar. Misol 15 minutda yetib boradigan bo'lsalar ham o'sha 15-20 minut oldin ertaroq chiqsalaring, vaqtiga xudo xolasa borib ibodatlar qilib kelasizlar. Firma tomonidan beriladigan o'sha bilet to'lov evaziga beriladigan narsalar, bular birinchi bo'lib o'sha bejik beriladi, kansel beriladi, keyin so'mka beriladi. O'sha atta sizlarga asqotadi ular, xudo xolasa hammasi. Qaytib kelayotganlaringda o'sha 14 kunlik paketda borsiz ham, 35 kunlik paketda borsiz ham, xudo xolasa qaytib kelayotganlaringda aeroport tomonidan, o'sha Jidda aeroportida bo'lsalaring, Jidda yoki Madina aeroportida bo'lsa Madinadan xudo xolasa o'sha 5 litr zamzam suv beriladi, xudo xolasa. U bepulga beriladi, ortiqcha to'lov olinmaydi. Ketayotganlaringda chamadonlaringga 20 kilo narsa olsalaring bo'ladi. O'sha endi erkak kishi aka-ukalarimizga, erkaklarga ehrom olinadi. Eng kerakligi tapchika olinadi. Ayol kishilar o'zlarining o'sha kiyimlari to'g'ri kelaveradi, bemalol olsa bo'ladi. O'zlarining kiyimlari bilan ketsa bo'ladi, ehromga o'tiradi. Endi bundan tashqari nima olaylik desalaring, o'sha bir 30-35 gradus atrofida o'sha o'rtacha issiqlikda kiyiladigan yengilroq kiyimlarni olsalaring, xudo xolasa o'zlaringga o'sha kerakli bo'ladi, foydali bo'ladi. Qo'llaringga 5 kilo yuk, chamadonlaringga 20 kilo yuk olsalaring bo'ladi, xudo xolasa. Bunga ortiqcha to'lov yo'q. Bemalol olib kelib, bemalol foydalansalaring bo'ladi. Litsenziya N0014 rasmiy ofis, rasmiy kassalari bor. Bemalol kelib ko'rib, Farg'ona viloyat Marg'ilon shahri rasmiy ofisida kelib ko'rsalaring bo'ladi, tanishsalaring bo'ladi. Ma'qul kelsa, mana shu kuni menga ma'qul desalaring, 5 kishi, 10 kishi bo'lsalaring, imkoniyat darajasida yangiroq narxlar qilib berishadi operatorlarimiz. Rasmiy kassaga o'zbek so'mida bemalol to'lovlarni qilib, xudo xolasa, Centrum Holidays firma tomonidan birgalikda borib ibodatlar qilib kelsalar bo'ladi. Xudo xolasa hammasi ishonchli, rasmiy litsenziyaga ega. Bemalol kelaverasizlar, tan jonlaringiz sog' bo'lsin. Mabodo videoda kamlik o'sib bo'lgan bo'lsa, uzr so'raymiz. Kamchilik fikrlarini yozib ketinglar. To'lovga keladigan bo'lsak, bank shot raqam tashlab berishadi operatorlarimiz. Eng yaqin bankka borib to'lov qilib berasizlar. Yoki rasmiy kassaga kelib to'lov qilsalar bo'ladi, farqi yo'q. Bankka borib to'lov qilganingdan keyin sizlarga chek beradi. Chekni Telegramdan, WhatsAppdan aloqa chiqib turib, bizga nimaga operatorlarimizga tashlab berasizlar. Zagram pasportlarni, qizil pasportlarni tashlab bersizlaring, xudo xolasa joylarini bron qilib, mana bitta kunga kelishib turib, chora qilib sizlarni o'sha borib ibodatlar qilib kelishlaringga
sababchi bo'lib qolishadi xudo xohlasa. Tan joylaringiz sog' bo'lsin. Bundan ham chegirmali, xudo xohlasa yaxshi narxlarda, yaxshi chiroyli videolar chiqarishga harakat qilamiz. Sog' bo'linglar. Foydali videoda ko'rishguncha. Keyin qarindosh urug' tanish-bilishlarga, do'stlarga tashlab qo'yinglar, manfaatli bo'ladi. Ular ham o'sha sababchi bo'lib qolasizlar, umraga borib chiroyli qilib ibodatlar qilib kelishlariga. Sog' bo'linglar.